ellikqila tumani prokuraturasi tomonidan mehr va saxovat kunida uyda yakka tartibda ta'lim olayotgan o'quvchilar holidan deyarli har hafta xabar olishadi kuni kecha ham tuman prokuraturasi xodimlari ellikqila tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablarining uyda yakka tartibda ta'lim olayotgan o'quvchilar holidan xabar olib ularning ko'ngillarini ko'tarish hayotlaridan rozi bo'lib yashashlarini ta'minlashga harakat qilib ular uchun turli xayriya tadbirlarini tashkil qilib sovg'alar ulashdilar uyda yakka tartibda ta'lim olayotgan o'quvchilardan ikki nafariga ehtiyojlardan kelib chiqqan holda o'quv partasi sinf doskasi va o'quv qurollari dars mashg'ulotlarida zarur bo'ladigan ko'rgazmali qurollar sifatli tarzda berildi shuningdek yana uch nafar o'quvchilarga ehtiyojidan kelib chiqqan holda nogironlik aravachasi va qo'ldiq tayoqlar yetkazib berildi odamlarga mehr oqibat ko'rsatish bir og'iz shirin so'z bilan bo'lsada dalda bo'lish ularning oilalariga quvonch olib kirish maqsadida prokuratura xodimlari tomonidan amalga oshirilgan hayrat tadbirlari beg'ubor bolajonlarning quvonchiga sabab bo'la oldi xalqimizda bitta naql bor savob ishni har kim har kuni qilishi kerak bugungi kunga kelib ham bu ezgu an'ana o'z ahamiyatini yo'qotmagani quvonarlidir ayniqsa bu ezgu an'ana davom ettirilishi uchun prezidentimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgani xalqimizning bir biriga mehr oqibatli bo'lib ahil inoqlikda yashashlariga ham xizmat qiladi